oliy ta’lim muassasalarining yer tuzish va yer kadastri ta’lim yo'nalishiga o'tiladigan yer kadastri fanidan video dars. 9-chi mavzu. Yer hisobi, uning mazmuni, turlari va o'tkazish uslubiyoti. Eng muhim boyligimiz hisoblangan yer resurslarimiz qishloq xo'jaligida ishlab chiqarishning asosiy vositasi va xalq xo'jaligining barcha tarmoqlarini rivojlantirishni makoniy bazasi hisoblanadi. Yer shunday xususiyatga egaki, undan to'g'ri va oqilona foydalanilsa, u boshqa ishlab chiqarish vositalariga o'xshab eskirmaydi, aksincha mahsuldorligi oshib boradi. Shu nuqtai nazardan ham yer hisobotini doimiy yuritib borish, unda mavjud yerlar kimga tegishliligi, unda qay tarzda foydalanilayotganligi to'g'risida ma'lumotlar yig'ish muhim amaliy ahamiyat kasb etadi. Yer hisoboti bajariladigan yer hisobi asosida tuziladi. Ma'lum ki, respublikamiz viloyatlarining tabiiy va iqtisodiy sharoitlarini xilma-xilligini hisobga olinib, qishloq xo'jalik mahsulotlarini davlat tomonidan xarid qilishda yer hisobiga quyidagi talablar qo'yiladi. Xo'jalikning yirik shahar, sanoat markazi va qayta ishlash korxonalariga nisbatan joylashishi. Qishloq xo'jaligida foydalanadigan yer miqdorining sifat va tabiiy sharoiti. Chorvachilikda iqtisodiy foyda keltiradigan u yoki bu ekin turlarini tanlash. Qishloq xo'jaligini ixtisoslashtirish. Yer hisobi davlat yer kadastrining tarkibiy qismi bo'lgani holda xo'jalik hisobining bir turi hisoblanadi. Uni olib borishning o'ziga xos xususiyati mavjud. Bu xususiyatlar yer maydonlarining ishlab chiqarish vositasi sifatidagi xususiyatlari bilan bog'liqdir. Xalq xo'jaligi tarmoqlarida yer belgilangan maqsadlarda foydalaniladi. Shunday ekan, yer hisobini doimiy ravishda yuritib ishlari olib borish yer uy-joy binolari, sanoat, transport, qishloq xo'jaligi, o'rmon xo'jalik korxonalari, madaniyat muassasalari, sog'liqni saqlash maskanlari va boshqalarni joylashish o'rni sifatida hisobga olinadi. Yer hisobining turlari. Yer hisobi ishlari o'z vazifasiga, mazmuniga va o'tkazish xususiyatiga qarab davlat yer kadastri kabi asosiy, birlamchi va joriy kundalik turlarga bo'linadi. Bu hisob turlari o'zaro bog'liqdir hamda yagona yer hisobi jarayonining ma'lum bosqichlarini o'zlarida namoyon qiladi. Asosiy yer hisobining vazifasiga quyidagilar kiradi. Hisob qilinadigan hudud uchun barcha mavjud plan xarita materiallarini olish, bir tizimga keltirish va tahlil qilish. Zarur bo'lgan birlamchi ma'lumotlar va plan xarita materiallarini olish maqsadida tasvirga olish hamda kuzatuv bo'yicha dala qidiruv ishlarini o'tkazish. Hisob qilinadigan barcha yerlar o'lchamlarini, sifat holatini, taqsimlanish va foydalanish holatini aniqlash. Maxsus yer hisobi xaritalarini tayyorlash va matn hujjatlarida birlamchi yozuvlarni kiritish. Yer fondi tarkibini yer toifalari, yerdan foydalanuvchilar, mulkdorlar va yer turlari bo'yicha aniqlash. Yerlarni ma'muriy birliklar, tuman, shahar, viloyat, respublika bo'yicha sifat jihatdan tavsiflash. Joriy hisobning vazifasiga esa quyidagilar kiradi. Birinchidan, yerlarning miqdori, sifati va taqsimlanishda yuz beradigan o'zgarishlar to'g'risidagi ma'lumotlarni aniqlash va yer hisobi hujjatlariga qayd qilish. Ikkinchidan, birlamchi hisobda yo'l qo'yilgan xato va kamchiliklarni aniqlash hamda yer hisobi hujjatlariga aniqliklar kiritish. Hujjatlarda faqatgina qonuniy o'zgarishlar qayd qilinadi. Shuning uchun hisobda faqatgina haqiqiy yuz beradigan o'zgarishlarni aniqlash bilan cheklanib qolmasdan, shu bilan birga ushbu o'zgarishlarning qonuniyligini ham aniqlash zarur. Joriy hisob ishlari mazmunining farqi shundan iboratki,
Uni o'tkazishda asosiy hisob materiallaridan foydalaniladi. Va faqatgina yerning holati hamda foydalanishdagi o'zgarishlargina qayd qilinadi. Bunda joyini qaytadan tasvirga olish ishlari bajarilmaydi va planlardagi materiallar tayyorlanmaydi. Shunday qilib, joriy hisob asosiy hisobdan ish hajmi va mazmuni bo'yicha farq qiladi. Hisob ma'lumotlarini olishning juda muhim usullaridan biri bu kuzatuvdir. Davlat yer hisobida o'tkaziladigan kuzatuv ishlarining vazifasiga asosan yer turlarining haqiqiy holatini va foydalanishini aniqlash, shuningdek, ularni qishloq xo'jaligi ishlab chiqarishidan mumkin qadar tezkor foydalanish imkoniyatlarini aniqlash kiradi. Yer kadastri maqsadlari uchun o'tkaziladigan kuzatuvlar asosan ikki turga bo'linadi. Bular maxsus va agroxo'jalik. Maxsus kuzatuvlarga tuproq, geobotanik va meliorativ kuzatuvlar kiradi. Agroxo'jalik kuzatuvlarida asosan har bir kontur va yer turining joydagi tashqi belgilari va holati bo'yicha uning sifati hamda yerdan istiqboldagi oqilona foydalanish yo'llari aniqlanadi. Yer maydonlarining tezkor hisobi, jumladan sug'oriladigan yerlarning yo'qlama qilish yer hisobining tarkibiy qismi sifatida qabul qilingan. Yerlarni yo'qlama qilish bir vaqtning ichida o'tkaziladigan tadbir bo'lib, unda har qaysi xo'jalik bo'yicha quyidagilarni amalga oshiriladi. Qishloq xo'jaligi yer turlarining maydoni to'g'risidagi aniq ma'lumotlar olish va ularni plan xaritasida asosida ko'rsatish. Tuproq kuzatuv hujjatlari asosida qishloq xo'jaligi yer turlarining sifatiga tavsif berish. Yer ustini tekislash, kollektor zovur va sug'orish tarmoqlarini qurish hamda rekonstruksiya qilish uchun zarur bo'lgan maydonlarni aniqlash.